Xayrli kun. Mana ko'rib turganingizdek, Milliy telekanal tomonidan tashkil etilgan O'zbegim Milliy qadriyatlar festivali juda ham qizg'in tarzda davom etmoqda. Haqiqatan ham mazkur festival dasturi juda ham rang-barang, qiziqarli. Ayni damda biz gastronomik yarmarka tashkil etilgan joyda turibmiz. Bu yerda har bir viloyat o'zining milliy taomlarini taqdim etmoqda. Masalan, mana hozir biz Farg'ona viloyati Qo'qon shahrining stendi oldida turibmiz. Bu yerda Qo'qon shahrida yetishtirilgan mevalarni ko'rishimiz mumkin. U yerda tayyorlangan holvalarning turli xilini ko'rishimiz mumkin. Mana oddiy holva bo'lsa, bu yerda pashmak holva. Mana bu esa qush tili milliy taomimizdan yana biri. Bu yerda ajoyib qatlamalar, quritilgan mevalarni ham ko'rishimiz mumkin. Albatta, mana bu yerda esa Qo'qon shahrida yetishtirilgan mevalar, uzum, anor, shaftoli, eng mazali sarxil mevalarni ko'ramiz. Bundan tashqari, har bir viloyat o'zining folklor jamoasi bilan ham tashrif buyurgan bo'lib, bu yerga tashrif buyuruvchi mehmonlarga xush kayfiyat ulamoqda. Albatta birozdan so'ng bu yerda har bir viloyat o'zining milliy taomlarini tashrif buyuruvchilarga ulashadi. Mana ko'rib turganimizdek, hozir ayni damda bu yerda tayyorgarlik jarayoni ketmoqda. Bu yerda ayrim taomlar tayyor bo'lgan. Mana ko'rib turganimiz bu taomning nomi nima? Go'ja osh. Demak, go'ja oshi hozir tayyor. Birozdan so'ng esa boshqa taomlar ham tayyor bo'ladi va O'zbegim Milliy qadriyatlar festivaliga tashrif buyurgan mehmonlarga ulashadi. Menda hozircha shular.